mayli yomg'ir, mayli qor bo'lsin. Siz tomonga chorlar qadamlar. Qayda bo'lsin faqat bor bo'lsin. Men yaxshi ko'rgan odamlar. Siz borsizki kichik yirikman. Siz borsizki bilinmas kamlar. Axir siz tufayli tirikman. Meni yaxshi ko'rgan odamlar. Ko'rdim qancha qayg'uy bazim. Qoldimi men ko'rmagan damlar. Bugun sizga qilaman ta'zim. Meni yaxshi ko'rgan odamlar. Ana dunyo kim or kim beor. Kimdir kimga so'rar alamlar. Siz borsizki Alloh menga yor. Meni yaxshi ko'rgan odamlar. Mayli kengdir, mayli tor bo'lsin. Siz tufayli ko'rinmas g'amlar. Qayda bo'lsin, Alloh yor bo'lsin. Meni yaxshi ko'rgan odamlar.